Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli o'qituvchilar. Navbatdagi 14-chi video darsimiz ekvivalent topishning 3-chi usuli haqida bo'ladi. Bu usul ham maktab dasturida yo'q. Yevklid usuli deb aytiladi bu usul. Buni ham o'quvchilarga tushuntirishimiz mumkin. Demak, ikkita sonning ekvivalentini topish uchun Yevklid usuli qanday bajariladi, hozir ko'ramiz. Demak, ekup 120 va 100 sonlari uchun ekup topamiz. Buning uchun kattasini kichigiga quyidagi zanjir kasr ko'rinishida bo'lamiz. 120 ni 100 ga bo'lamiz. 120 ning ichida 100 bir karra bor, 100 20 qoldiqni oldiga birinchi bo'luvchini tushamiz. 5 karra 100 0. Demak, bo'lish to'xtaganda oxirgi bo'luvchi ekup bo'ladi. Demak, ekup 120 bilan 100 uchun 20 ga teng. Buni oldingi darslarimizda ko'rganmiz. 120 va 100 ni bo'la oladigan eng katta son 20 ga teng. Bu birinchi misolimiz. Ikkinchi misolimiz ekup 300 va 240. Demak, haligi aytganimizdek 300 ni 240 ga bo'lamiz. 1 karra 240 60. 60 ni oldiga, demak qoldiqni oldiga birinchi tushamiz. Birinchi bo'luvchini tushamiz. 4 karra 240 ayirma 0. Demak, ayirma 0 bo'lish yakunlandi, oxirgi bo'luvchi ekup. Demak, ekup 300 va 240 uchun 60 ga teng bo'ldi. Demak, 300 ni 60 ga bo'lsak 5, 240 ni 60 ga bo'lsak 4, 4 va 5 o'zaro to'psalar biz ekupni to'g'ri topdik. 3-chi misolimiz ekup 18 va 25 topaylik. Demak, 25 ni 18 ga bo'lamiz. 1 karra 18 7, 7 ni oldiga 18 tushadi. 2 karra 14, 4 ni oldiga 7 tushadi. 1 4 3, 3 ni oldiga 4 tushadi. 1 3 1, 3 ni oldiga 1 tushadi. 3 3 0. Demak, bu yerda oxirgi bo'luvchi 0 bo'lgandagi oxirgi bo'luvchi 1 ga teng. 25 va 18 ning ekubi 25 va 18 ning ekubi 1 ga teng. Demak, 25 va 18 oldingi darslarimizda ham ko'rdik o'zaro tup sonlar ekanligini. E'tiboringiz uchun rahmat.